Biraz zor oldu aga bizga. Ko'pchilik anaqa qilyapti. Chiqib qo'yib yapti tanimi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Mahallakum kanalga xush kelibsizlar. Sizlar bilan Abbosbek kanalimga xush kelibsizlar. Bugun mana akalarimiz, opalarimiz so'ragandek, so'rilar narxlari, so'rilarni bir qator ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Andijondagi Jahon bozorida so'ri narxlari. Xullas, bir chekadan boshladik. Assalomu alaykum aka. So'rini to'g'ri birinchi marta qilishim aka, nimalarni bilmayman. Yog'och qanaqa bo'ladi? Nechiga necha shu ayollar yong'oq olgan jasasini razmeri 3 metrga 2.5. 3 ga 2.5 a? 3.5 million kami bor bunda. 3.5 million kami bor. Tushunaldik. Laki laklanadimi bu? Laklangan. Kraska emas. Bu addeni sotiladi endi o'zing. Yo, shunchaki qo'yib qo'yganmiz. Kampli bu mana, xonlari o'z mos. Ha, kampli bo'ladimi? O'shim bilan 3.5 million. Kampleda oyam bormi desam a? Yo'q, 3.5 million bo'lmasa, bu yoqlarda ham kichikroq. Bunisi 1 million so'm. Tamam, ochiq xonasi. 1 million so'm. Aha. Mana ular 1.5 million so'm. 2.5 ular. 2.5 sasna bular. Sasna? Ha, to'g'ri sasna. Bu yoq ham sizlardan? Yo'q, bular sheriklar. Bo'lmasa, mana ularni. Mana shu yoqqa to'g'riga qarab yuraveradi. Bo'la oladi aka. Buni ichaki, bir xilmi narigimi? Bir xil aka, 2 kun 2 yoqdi. Kamera. Nargim bilan bir xil ekanda. Nech pul bu? Bularda shu 1.5 million qilib beryapti. Mana onisi bor, 3 metr 2.5, polvon suvi. Polvon suvi ekan. 10 kishilik. 10 kishilik. Qancha deyapsiz? Polni sasni ekan mana. Bular 4 million kami bu. Kami bo'ladi, ha? Kami bo'ladi. Bir chekada. Yong'oq, ayollar yong'oq. Aha. Bu yig'ishtirilgan razborni so'raymiz. Kelinglar. Yig'ishtiriladi. Yig'ishtirib ishlasang ular qishda yig'ishtirib ko'rsang. Aha. Ularni 3 million kami bor. Shu turishida endi. Xoni yo'q. Xoni yo'q. Xoni ham kampilar qilib bera olamiz. Ha, bunisi. Bunisi 4 million kami bor. Material nima aka? Ayollar yong'oq, qolgan joy lisvay. Lisvay. Aha. Lisvay bu rossiyski nimami? Asan. Nechigincha aka bu? Bular 3 metrga 2.5 aka. Nargischi, uni ham aytmadik. Nechi? Razmer bir xil 3 metrga 2.5. 3 metrga 2. Mana mononimiz bor, versa achib boqamiz. Oo, mana chiroyli ishlar. So'raganman. 220 ga 270. 3 million 200. 3 million 200 kami bor ekan bu so'ri. Ko'rsatamizmi? Hop. Nechiga nechi bu? 220 ga 270. Mana onisi 3 metrga 2.5. Kattaroq. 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 Ha? Beraman qo'y. 3 metrga 2.5 bo'lsa. Narxi aka? Bu narxi 4 million kami bor. 4 million kami bor. Bundan jicha kattaroq ekan. Bundan ko'ra bu jicha kattaroq ekan. Lekin cho'tki narsa ekan. Aytlangan. Nima qilishlar mumkin? Bu yoq ham sizdan. Buni ko'rsatganingiz sizdan bu ham? Ha, ko'rdim. Bu nimasini aytib olasiz? 4.5 million kami bor. 4.5 million. Emas. 4ta sotdim mashina orqali. Telefon. Kompleka? Yog'ochi nimadan aka? Ayollar yong'oq bo'lgan zaysasidan. Oyog'i ham. Aha. Toza panelga ular. 4.5 million kamer bor. 16. Ular emasdi. Ha, stolimizni olib qo'ying. Chiroyli stol mashina. Hop. Nech kishilik bu? 2 4 6 kishilik ekan. Aha. 2.5 million kamer bor. 2.5 million. Material nima, nomi? Sasna, rasis. Sasna. Ha. Laklangan ekan. Bu qancha narxini aytmadingiz? 2.5 million qilib beraman. 2.5 million qilib beraman ekan. Hop. Bunimizchi aka? 4 million kami. Hozir moy. Nechiga nechi kattaroq ekan bu? 3 metr. 3 metr. Nima? G'ildiraylar. Iya, g'ildiraylar. G'ildiraylar ekan, любой joy surib ko'tarish shart emas ekan. Bunisi ham g'ildiraylar ekan. Bular emas, ha? Hammasiga qatib beraman. Xohlasanglar g'ildirak ham qatirib berar ekan. Bu nimiz? Qo'lda o'yilgan ish bu. Qo'lda o'yilgan ekan. Yong'oq. Aha. Вообще чётки ishlamdi-da.
Qancha aka bu? 4 million yani. Stullari bilan, ha? Stol, stol. Tom bo'lagniki, lekin kabellar qilib yuboradi. Ha, shunday. 4 million? Ha. Endi nomerni yozib qo'yaman, yaxshi. Yo, aytib qo'yaring aka, bilsiz. Bir xil pul mana olar, 3.5 million. Ko'rsatib qo'yaman, deymi? 3.5 million kam. 3.5. Qo'shmadi zopi, qo'shing. Shularimiz. Sizlarga birini yana bir qator ko'rsatib o'tsam. Atak zo'r ekan. Mayolarda ham bor ekan, prosta hozir egasi yo'q ekan. Men sizlarga bundoq nima qilib aytsam. Ko'p ekan, prosta egalari hozir ketib qopti, ertaroq bekitib. Bunaqa fonlari bilan. Qarochi. Siladanmi aka? Siladanmi? Narxnoma chiqaryapman bir yo'li, nima qilay deb. 4 million aka. Bir chekadan bu qator sizniki aka? Mana shu qator. Bo'l, bo'lmasa mayidan kelaylik. Mana o'yammi? Qaysi? Bu? Yo'q, mana qator. Bu qator, ha? Bo'ldi, mayidan keting. Kachelar bor, mana kachelarlar bor mana. Davlat chiqarib yuboramiz aka, bo'lmasa so'ridan boshlaydik hozir nima qilamiz. Bunimiz qanaqa aka materiali? To'rimiz to'ri oyog'i yo'q, qolgan materiali listvaydan. Listvay, aha. Necha kinacha aka bu? Bu 2.5 ga 3 metr. 2.5 ga 3 metr. Xo'p, narxi? Buni aka narxi 4.5 million so'mga qilib beramiz. 4.5 million so'm. Aha. Tushunarli. Bo'lishi endi u? Ha, bo'ladigani bu eng hali taxtani baquvvat ishlatilgan. Aha. Mononimizni 2 million 600 ming so'mga qilib beramiz. Xo'p. Materiali nimadan? Materiallari yong'oq, sasna, yong'oq chinor bo'ladi oyog'i. Buyog'i sasna. Aha, tushunarli. Nech bo'ladingiz? 2 million 600 ming so'm. 2 million 600 ming so'm. Bunisini 2 million 800 ga qilib beramiz. 2 million 800. Materiali bir xilmi? Bir xil. Yong'oq, sasna. Sasna. Endi bu ko'rsatib o'tsam, bu yog'i salqin ekan endi. Xo'p, bunimiz. Qancha dedingiz? Qancha dedingiz? Buni aka 3 ga beramiz. 3 ga. Mahsulotlar xonlari bilanmi? Yo'q, xon taxtasi alohida. Xon taxtasi 300 ming so'm. Ay, bonus qora olasizlar desam. Bonus qora olasiz. Nomerni yozing aka. Bo'l, mundoq boraylik aka, men ko'proq bitta gap davom ettirsa, bu yoq ham sizdami aka? Bu g'ildiragi bilan 2 million 800 ming so'm. Bemalol jildishmanda bu. Yurib yuraveradi. Ha. Nech pul dedingiz? 2 million 800 ming so'm. 2 million 800. Ko'rishinglar mumkin. Sotilibdi. Sotildimi bu? Bu sotildi 2 million 800. 2 million 800 sotilibdi mana bu. Alisher aka! 2 million 800 ketdi mana, bildiraylik. Hozir davomlarni ham ko'ramiz. Shunday ustaganlar bo'shab olsa. Mana u ketdi. Mashinaga yuklashin, Versace, aha. Bu ham mana shu mashinaga yuklanganda prosta Versace fasoni bu. Aha. Versace, ha. Qancha bu aka? 2 million 800 ga buni ham g'ildiragi bilan qilib beramiz, yuradigan qilar. Ha, tushunarli. Materiali nima deydi? Yong'oq, to'ri oyog'i yong'oq, qolgan materiali sasna. Tushunarli. Bu yog'imiz. Bularimiz ham buniki chinor to'ri oyog'i. Qolgan materiali sasna. Chinor yaxshimi, yong'oqmi? Chinor yong'oq xizmat qilaveradi. Bu qancha endi? Buni 3 million 200 mingga beramiz, bo'ladigan. Kattaroqmi yo bir xilmi razmeri? 2.5 ga 3 bu. Katta razmer. 2.5 ga 3 ekan. 2 million qancha dedingiz? 3 million 200 ga qilib beramiz. 3 million 200. Bugungi kunda yomon ko'p eshitdim narxni. Kallam ishlab qoldi. Bu ham 3 million 200 ga. Ikkovi bir xil, Hasan Husan. Bir xil ekan, ha? Tushunarli. Bu xonini qo'shimchami yo? Yo'q, xon taxtasi 400 ming so'm. 400 ming. Haligi 300 mingida? Kichikroq. 300 ming edi. U kichikroq xon. Xoni nechiga necha? Bu 130 ga 160. 130 ga 160. Tushunarli. Bunimiz boshqacharoq ekan, mana. Buni to'ri oyog'i qayroqoch, qolgan materiali listvaydan. Listvay. Bu qimmatroq ishimiz. Yo'q-a? Necha pul bu? Buni 3 million 600 mingga beramiz o'zini shu. To'rini o'zini, ha? Nechiga nechagi? 2.5 ga 3. 2.5 ga 3. Xitolari yo'q, toza materialdan bo'lgan. Tushunarli. Buni sal arzonroq, buni 3 million ga beramiz. Tushundim. Sal taxtalari yuqoriroq bo'lsa. Mana olsizmi? Ha, olsizmi? Ha, ha.
Ha, yaxshi. Nimadan o'zi yong'oq? Yong'oq, qolgan materiali sasna. Sasna. Tushunadim. Sizlarga qisqa va lo'ndagina qilib video qildik. Shu so'rilarni bemalol kelib, hozir akalarimizning har birtasini nomerlarini yozib qo'ydim. Ko'rdinglar, video ostida bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Dastavkalar bo'ladimi yo mashinangiz dastavkasi ichida? Shahar ichi, Andijon shahar ichida dastavka ichida ekan. Mayli, akalar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Akalarimiz nomeri ekranda yozib qoladi. Hozir men zametkaga yozib saqlatib qo'ysam, montaj payti qo'yib yuboraman to'g'risi. Mayli, sizlar bilan Abbosbek bo'ldi. Xudo xolasa 31 iyul tug'ilgan kunimgacha 10,000 ta obunachi qilmoqchiman. Har bitta videomda aytibman. Sababi yaxshi maqsad qildim. Sizlarga yaxshi-yaxshi videolarni yetkazib joylab, sizlarga yetkazib borishga harakat qilaman. Inshaalloh, xudo xolasa yana nimalarni narxlar kerak bo'lsa, bemalol aytib o'tishingiz mumkin. Biz kanalimizda albatta chiqaramiz. Albatta Andijon viloyatida, Andijon shahrida imkon qadar viloyatda bemalol Andijon narxlarini chiqaramiz. Xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Abbosbek bo'ldi. Qo'limizdan kelgancha video qildik. Tutgan ro'zalaringiz qabul bo'lsin. Xayr, sog' bo'linglar.